Salom aziz yurtdoshlar, yangi vlogga xush kelibsizlar. Mavzudan bilinib turibdiki, bugun sizlar bilan ish haqida gapirib o'taman. Yaponiyada kombini ishi. Kombini o'zi nima degani? Kombini bu o'zi ingliz tilidan olingan bo'lib, convenience store, ya'ni convenience bu qulay store magazin. Qulay magazin. Bu degani ichida hamma narsa bor degani. Mana hozir orqamda Mini Stop degan magazin turibdi. Hozir ichkariga kirib ko'ramiz. U yerda o'zimni do'stim, ham kursdoshim, ham do'stim Husniddin degan o'rtog'im ishlaydi. Borib intervyu qilamiz, gaplashamiz, oyliklar qancha, hamma haqida suhbatlashamiz. Qani ketdik bo'lmasa. Kombiniga keldik. Mana bu ichkarisi. Hamma narsa bor. Produkta, napitki, tayyor ovqatlar. Do'stimga surpriz qilay. Ikkita Red Bull. Uyqusi kelgan, baribir kunduzi o'qigan. Husniddinjon. Kelishmas. Сикаде. Хай. Чувалимаста. Хай. Aziz do'stlar, Husniddin o'rtog'im men bu yerga kelishimga o'zi yordam bergan inson, ham jigarim, ham do'stim. O'zi boshida kelganda ozmuncha qiynalgan, to bunaqa ishga kirishda. Endi hammasini o'zing aytib berjura, qanday bo'lgan, nima? Birinchi marta Yaponiyaga kelganda, yapon tilini vobshe bilmasdim, umuman bilmasdim. Kelganda shu ish qidirishni boshladim. Qarasam, Tokioda magazin ko'p, mana shunaqa kombine degan magazinlar ko'p. O'sha ishga kirishga harakat qildim. Oyligim kechasi ishlasa yaxshi, chunki 24 soat ishlaydi. Вот. Shuning uchun ishga kirishga harakat qildim. Keyin ko'p joyga intervyuga bordim, ishga olishmadi. Keyin aytishdiki, shu yapon tilini yaxshi o'rganib kelgan, chunki bu yerda kassada ishlash uchun tilni bilish kerak. Klient masalan zakaz tushadi, bu tushadi, har xil masalan savollar berishi mumkin. Shunga javob berish uchun yapon tilini yaxshi bilish kerak. Kominiya kirish uchun birinchi ochilib intervyudan o'tish kerak. Suhbatdan o'tish kerak. Bu yerda mensetsu deyiladi. Mensetsu. Suhbatdan o'tilgandan keyin ishga o'tiladi. Birinchi renshu. Renshu. Испытательный срок. Испытательный срок, да. Тренировка. Тренировка. Keyin sonni yaxshi bilishingiz kerak, sonlarni. И pul bilan qanday ishlashni bilish kerak. Pulga adashsa qanday bo'ladi, masalan? Pulga adashsa agar yaponlar pulga adashishni yomon ko'radi-da. Shuning uchun xo'sh yaponlar mas bo'lsa ham ko'z yiqilib qolsa ham, lekin pulni adashmaydi. Umuman pulni adashmaydi, chunki pul bu yerda birinchi o'chirad. Hamma pul uchun yashaydi bu yerda. Birinchi navbatda hamma uchun pul. Shuning uchun pulda yaponlar biron marta adashgani yo'q. Men 5 yildan beri shuni ko'raman, bironta yapon mas bo'lib kelib yoki yotib qolib kasal bo'lmoq bo'lsa ham, pulga umuman adashgani yo'q. Shuning uchun pulga adashish kerak emas. Ну, boshda bo'lib turadi, adashasiz, keyin o'rganib ketasiz. 1 yenning ustida qanday turadi? Ha, 1 yenning ustida ham kam bersangiz ham yoki ko'p bersangiz ham jahl qiladi. Kam ham berish kerak emasmi? Toshni berish kerak. Shunaqa summa bo'lsa agar, o'sha summani berish kerak. Ko'p bersangiz agar qaytarib beradi. Agar kam bersangizga aytadi, kam berding san, lekin nima qilding? Men gap shunaqa holatlar ko'p bo'lgan. Qarab bizani pulga aytganda bir 50 ming yoki 100 ming ko'p berib yuborganman. Bu yapon menga qaytarib bergan. Agar kassada yetishmasa, o'zingiz kissangizdan qo'yishga majbursiz, chunki siz adashgansiz. Yo'q-a. Lekin men ishlagan paytda uncha indamasdi, masalan, kamroq chiqardi yoki ko'proq chiqardi. Magazinga qarabdi. Masalan, bizda owner ten bo'ladi yoki choke ham bo'ladi. Choke degani u firmaniki. Onatan mana xo'jayinda bor, magazinda xo'jayinda bor, franchisingda bor. Siz agar magazin sivoy magazinlar hammasi bir xil. Bu onatan degani xo'jayinda bor. O'sha xo'jayinda bormi? Ozgina qattiqroq bo'ladi pulga. Shuning uchun kistaydan qo'y dedi yoki ishga masalan 1 minut kech qolsangiz penalti, shtraf 15 minut yoki yarim soat oyligingizni olib tashlaydi. Masalan o'sha yarim soat oyligingizda qachon 5 dollarmi shunday bo'ladi. Mana o'zi klient keldi, azizlar qarab turinglar. Gapirolmaydi do'stim.
Hamma kombinida ATM degan narsa bor. Pul xizmat qiladi. Kartochkasidan, bankovskiy kartochkasidan o'zi pul xizmat qilyapti. Yaponlar o'zi naqd pul olib yurmaydi. Azizlar eslatib o'taman, bu Mini Stop degan kombini Yaponiyada Mini Stop degan kombinlar juda ham ko'p. Men ishlagan kombini Family Mart, u ham juda ham ko'p. I yana Lawson degan kombini bor, u ham ko'p. I 7-Eleven ham juda ham ko'p. I 7-Eleven kombinisi umuman kompaniyasi, American kompaniyasi. Amerikaga borsangiz ham 7-Eleven degan kombinlar juda ham ko'p. Azizlar, reklamni pauza tugadi. Hozir klient ketdi. Umuman o'zi kameraga xizmat qilish mumkin emas, o'zi mana yana klientlar ketyapti. Bu yerda oshxonasi bor, marojni, parojni, ovqat, tayyor ovqatlar bor dedim. Shu tayyor ovqatlarni yeydi ular. O'tirib olib, bemalol. Mana azizlar, mana bu yerda oshxonasi bor, mana. I tualet ham o'sha yerda. Juda ham qiziq, oshxona bilan tualet bitta joyda. Kayf qilinglar. Mana bu yerda qo'lini yuvib, artib, musorga tashab, o'tirib, mana bu yerda yeyiladi. Ovqatlarni ochib, mana bu yerda musorga tashlaydi. Qog'oz-qog'ozlar, pokovkalarni. Bu yerda azizlar salfetka turadi, lekin o'rtog'im dangasalik qilganmi yoki sheriga qo'ymaganmi, ish qilib, hozir shunga ham jalb qilsa bo'ladi. Azizlar, hozir bitta yapon kirdi, intervyu olmoqchi bo'ldi. Qo'rqib ketdi, ana o'zi yana kirdi. Mana bu do'stimiz. Ular juda ham uyalchan bo'lishadi, yaponlar. Umuman kameraga tushishdan qo'rqishadi. O'zi agar bilsangiz, Yaponiyaga har kimni ham rasmga olish mumkin emas. Rasmga olsangiz, militsiyaga jalb qilsa, sizni qamab yuborishi mumkin. Chunki rasmni uni egasidan so'ramasdan yoki videoni uni egasidan so'ramasdan uni videoga yoki rasmga tushirganingiz uchun u sizni sudga berishi mumkin, sizni qamab olishi ham mumkin. Авторский права degan narsa bor-da. Sizdan jora oyliklar haqida gapirib o't, oyliklar qanday? Bu yerda ikkita smena bor, oylik, kechasi va kunduzlik. Kunduzlik 1000 yen, kechasida ozgina ko'proq chunki uxlamasa ishlaysiz. 1250 endi joyga qarab bu ba'zi joylarda bor. Odam ko'p joylarda, ish ko'p joylarda 1400 gacha bor. Men ishlaydigan joyim 1250. Bir kunda necha soat? 9 soat. 1 soat dam olish vaqtidan 9 soat ish. Nechidan nechigacha? Kechasi 10 dan to eslab 8 gacha. Oylik soatiga 1250. Hamma joyda shundaymi? Oqshom 10 dollarga da. Hisob to'g'ri. Yerni 10 dollar, 9 soat tuzasang deda 90 dollar bo'layotganda. Kunduz ishlasa agar 9 dollar, 8 dollarga shunga. Bir oyda bir marta olinadi oylik. Mini stopda 28-inchi sinfga tushadi. Yo naqdga olasiz yoki kartochkangizga birdan tushadi. Kechasi soat 12 dan o'tganda oyligingiz tushadi shu holda. Avtomatik. Avtomatik o'tadi. Zadyashka bunaqa narsa yo'q. Kunduz o'qish bo'lgandan keyin oqshom ishlasa yaxshi bo'ladi. Oqshom ishlasa yaxshi bo'ladi. Aytlab uxlamasdan birdan ishga borasiz. Keyin o'zingiz uyqus keladi. Ha endi musofirchilikda bo'lib turadi. Biz Yaponiya kelmoqchi bo'lganlar uyquni esdan chiqarasizlar. Naqadar o'zbeklar. Bu yerda yaponlarning o'zi ham o'zimdan nima tanishlarim bor. Bir kunda masalan statistika bo'yicha yapon 80% xalqi 4 soat yoki 5 soat uxlaydi. Men уже o'zimni optimni aytaman, 5 yildan beri yurdaman bu yerda ko'p ishdan so'rayman. Faqat ish shuning uchun ham rivojlanib ketganda azizlar Yaponiya. Ba'zi odamlar bor, bu bilmayman, lekin qanaqa vaqt tejashmi yoki jindilikmi bu? Shuni masalan ertalab bo'ladigan customer shimida yotadi, ertalab birdan ishga keladi. Nima uchun unday qildingiz desam, aka vaqti yo'q. Vaqt tejash. Yechib kiyimni almashtirishga vaqt yo'q. Narsalari mijiqlangan. Nimaga mijiqlangan? Uchukingiz yo'qmi desam, aka yo'q, men vaqt tejadim. Shunaqa odamlar ham bordi. Shunaqa darajada. Keyin bu yerda tayyor ovqatlari borligi sababi ham shundan. Shunday. Bu Yaponiyada tayyor ovqat sotilishi hech kimdan vaqti yo'q. Ovqat tayyorlashga vaqt yo'q. Masalan, mana shuni olasizmi? Mana shu ovqat masalan. Mana shu ovqatni ber, olasiz. Restoranda qimmatroq. Ha. Bu hozir mana necha pul turadi? 450 yen turadi. 5, ну, 4 dollar aytaylik. Bizani puliga g'izata 40 ming. 40 ming sana olasiz, bitta suv olasiz, choy. Abetingiz o'tdi yoki kechqurun o'zingiz o'tdi, bo'ldi. Hammasi tayyor. Mana bu yerda guruchi ham bor, salati ham bor, go'shti ham bor, hammasi bor, tayyor narsa. Masalan, ertalabki anaqa onigiri sotiladi, onigiri. Onigiri bo'lsa, guruch ichida go'sht. Go'sht yo'q, guruch bor. Yoki baliq. Kampay bu yani sog'liq uchun deydi, tost.
Magazin içinde içiş, yiyiş mümkün emas. Birinciden ne kültür ne, ikinciden uğurlap içi yaptı, uğurlap yedi de buylaşan mümkün. Azı esladı bu tamam, hazır bizler sırabilen Tokyo'nun Edogawabashi degen köyde turupuz. Bu mini stop magazineydi, hazır yakında, man bir yerde Family Mart degen magazin bor. Man o şehirde bir yıl işlegen var. Ançadan beri körüşkenim yok, bir geçletik onun kollegalar bilen. Hazır boru bir kurayçı kimler bor, kim yok. Family Mart magazinini hem kursat veremez sizlerge, kanaka. Azlar mana bu köçanın boşluğunda Lawson degan kombini uyan kuddu şunday içiga ozu kırıp körsatman beraman. Azizlar arkamda Jona Jon Family Mart magazin, bir yıl ishlagan magazinim. Azizlar montaj payti qarasam zvuk yo'q. Titillab yotibdi mana eshitsangiz agar. Mana eshitdingiz. Tak, bu menimcha magazin ichida sanlam moslama qo'yilgan, shu zvuk zapis bo'lmasin, kamera sinmat qilmasin. O'sha maqsadda menimcha, chunki kamerada syomka qilish mumkin emas. Bo'yni aytib o'tdim shuni. Tak, magazinimizga kirdik. Mana Nakade degan sherigim turibdi oldimda. Keyin uning yonida uning shogirdchasi. Bir yil pasti birga ishladik. Savol javob qilyapmiz. Jalga shu hozir ovoz kelmayapti. Nakade yapon sherigim juda ham mehribon, juda ham yaxshi odam edi. Bir-birimiz bilan bir marta urushib qoluvdik. U ham sababi men ishga kech qolib kelganimda men bilan bir hafta gaplashmadi. Yaponlar shunaqa gaplashmaslik, arazlab, tumshuq qilish bilan jazolaydi. Siz bilan urush qilmaydi, nima qilmaydi, faqat gaplashmaydi i vse. Siz o'zingiz bilan o'zingiz bo'lib qolasiz-da, ishdan o'zingiz chiqib ketasiz-da, shunaqa. Atak lekin bir nima qilib gaplashib, kelishib oluvdik. Yaxshi shundan keyin har zamonda darsdan kelyapman bilardi, uyqum kelyapti, Red Bulllar olib berardi. Bugun ham kelib men bunga Red Bull olib berdim. Xursand bo'ldi bechara. Hozir azizlar Family Mart magazinida turibmiz. Family Mart magazini bo'ynagi mini stop Lawson magazinidan nimasi bilan farqi bor? Farqi shundaki, bu Family Mart magazini bo'ynagi mini stopdan ko'ra juda ham katta kompaniya, har qadamda magazinlari bor. Bundan tashqari juda ham strogi ishchilar bo'yicha, umuman ta'zim qilish bo'yicha, keyin odamlar kelsa, irashaymasan deb baqirish kerak, xush kelibsiz deb. Formaga juda katta e'tibor beradi. Pastani formada bo'lishingiz kerak. Qo'lingizda uzuk, soat taqmasligingiz kerak. Ayollar bo'lsa, tsipochka halqa mumkin emas, bo'yalish ham mumkin emas, hamada aql tush-tush rang qilish mumkin emas. Ayollarga, erkaklarga esa soqol qo'yish mumkin emas, tatuirovka qo'yish mumkin emas, uzuk mumkin emas, soat kiyish mumkin emas. Formaga kelsak, futbolkasini beradi, bejik beradi. Qurupni o'zingiz sotib olasiz, sariq bej rangi. Oyoqda esa krossovka oq bo'lishi kerak. Sirogi o'tgan narsalarni mana bunaqa savatchaga yig'ib tashashadi. Sotish mumkin emas. Shunaqalarni biz uyga olib ketib, o'zimiz bemalol yedik. Shu yerda ham yildik. Ovqat masalasi juda ham zo'r kombinida ishlasa agar. Mana bu yerda yangi yuklar kelgan, mana yangi ovqatlar. Bularni terish kerak hammasini. Mana bu yerga mana pustoy turibdi. Terib tashash kerak. Mana qancha yuk, qancha ovqatlar, mana bu yerda bulochkalar, shular hammasini terish kerak, sig'dirish kerak. Aziz do'stlar, mana bu ofis, mana bu magazin ichkarisi, bu ofisi ichkarisi. Bu yerda kompyuterlar turadi. Mana bu yerda o'tirib ovqat yerdik, o'sha yerda uxlardik. Mana bu yerda formalar, mana kiyim, kiyimizni almashtirardik. Mana bu yerda uborka narsalari, shvabra, satel, patel, hamma narsa bor. Ovqatlar, mana yeb ichish hammasi bepul. Bu yerda yuklar terardik bu yerga lishnilarni. Ham ofis, ham yuk taxlaydi, ham o'tirib dam olayotgan bir soat tanaffus, yotib uxlasa ham bo'lardi. Uyga telefon qilib, uydagilar bilan gaplashardik mana shu yerda. Bu yerda esa xolodilnik. Mana bu yerda xolodilnik ichiga kirib yuk terardik. Mana qarang. И tashqaridan mana shu xolodilniklar, eshigini ochib narsalarini olasiz. Bu ichkaridan terasiz. Ichi muzday. Hatto uy mana yana bir marta ko'rsataman. Mana bunaqa korobkalar keladi, yuklar, shularni ochib taxlash kerak. Lishinlarni bu yoqqa taxlardik. Mana shu sovuqda kurtkalarni kiyib ishlardik. Mana aziz do'stlar, magazinimdan chiqdim. O'zi yana Husniddinning magaziniga ketaman. Dar shu yerda yana suhbat qilamiz. Statistika bo'yicha eng uzoq umr qiladiganlar yaponlar hisoblanadi. Nima uchun deganda, yaponlar
odamlar sifatli va toza ovqat yeyishni yaxshi ko'radi. Shuning uchun magazinda, supermarketlarda hamma joyda, masalan, shu ovqatlarni nimasi bor? Sirogi bor. Sirog, sirogodnis degan. Har kuni magazinda, kombinada bir kunda 4 marta tekshiriladi. Mana shunaqa ovqatlar, non mahsulotlari, keyin yogurt mahsulotlari, sut mahsulotlari, mana chipsi, mana shunaqa narsalar, kartoshka, u bir oylik. Masalan, daje suv mahsulotlari, mana shu baklashkali suv mahsulotlarini ham tekshiriladi. Hamma narsa tekshiriladi bu yerda. Ha. Shuning uchun hozir Hozir teramiz, keyin uyga borib yeymiz. O'zbekistonda bu holat bizlarda oddiy holat hisoblanadi, chunki bizlar sirog'ga qaramaymiz unchalik. Ko'rinishi yaxshi bo'lsa yeymiz masalan. Yo, olibdan hidlaymiz, agar yaxshi bo'lsa yeyveramiz. Bu yoqda sirog' bu hamma narsa. Hozir non mahsulotlarini teramiz. Mana sirog'ga o'tganlarni nima qilyapti? Teryapti. Bittasini ko'rsat husni. 18-yil, 5-oy, 28-may. Gacha. Gacha. 29. Bugun уже 28 o'tdi. 12 dan o'tgandan keyin уже terish kerak. So'y. Bu 28. Bunga oldin terladim. Da. Mana azizlar, kombinida nima narsalar bor? Mana bu yerda energetikskiy napitkalar, mana protein, energy, mineral, shunaqa narsalar. Bu yerda kofe. Hot i ice coffee. O'zingiz olib yoqdan chashkasini olasiz, olib kelib mana bu yerda ochasiz, kofe olasiz. Bu yerda esa kserokopiya, printer, через Wi-Fi hamma narsa ishlaydi. I mana bu yerda ATM, plastik kartochkani tiqib pul sinimat qilasiz yoki pul qo'yasiz. Bu yerda sigaretlar, mana ming xil sigaret bor. Buni ichida jarit qilingan go'shtlar bo'ladi, hozir yo'q. Ertalab jarit qiladi, odamlar ishga ketishdan oldin sotib olib yeb ketadi. Yana muzqaymoqlar bor magazinda, mana har xil muzqaymoqlar bor. 3ta mana bu yerda mikrovalnovka bor, ovqatlarni isitib beradi. Bu yerda mana kolbasa, go'sht, tovuq narsalar shunaqa. Mana bu yerda desertlar, mana desert. Bu yerda sut, yogurt mahsulotlari, sok mahsulotlari. Tag bu yerda pivo, har xil napitkalar, alkogol, kokteyllar bor mana. Suv, kola, Red Bull, sok, choy, har xil. Yaponlar bilasizlar, choyni yaxshi ko'rishadi. Ming xil choy bor. Ocha, kocha, mugicha, kofe, banishni kofelar, yaxtak kofelar, kola mana, kalpis degan bor mana, sutli, yogurtli. Bu yerda mana salat, tuxum, bu yerda pasta, makaronlar, bu yerda obento degan narsa bor Yaponiyada azizlar. Obento bu ya'ni tayyor ovqat degani. Buni bo'yniga mikrovalnovka qo'yib isitib yeysiz. Bu esa sendvichlar, mana tayyor sendvichlar, gamburgerlar mana bor. I onigiri bor. Azizlar, onigiri Yaponiyada juda ham mashhur. Guruch, guruchni ichida baliq yoki guruch mayonezli, ichida go'sht. Mana bu yerda azizlar marojnilar bor, har xil marojni. Bu yerda vino mahsulotlari, mana har xil vinolar. Pista, bodom shunaqa mahsulotlari, bu yerda chipsi mahsulotlari, chips, suxomyotka, shokolad, har xil vafli, pechenyalar, bu yerda yana mana marojnilar, mana har xil marojnilar bor. Tayyor marojnilar, i frezer marojni ham bor. O'z do'stim men uchun bitta frezer qilib beradi, bir mazza qilib. Banan mahsulotlari, i har xil kartochkalar mana. Apple, Amazon, yoki mana Google Play kartochkalari, telefonni kartochkalar. Bu yerda naushnik, batare, zaryadnik, har xil narsalar, zajigalka mana. Bu yerda sho'rbochalar, mana har xil ramen, bu rolton, dashirak shunaqa narsalar. Так, bu yerda konserva bankalari, baliq, har xil tushonka, souslar, har xil ketchuplar, va bu yerda tayyor guruchlar, mana guruch mahsulotlari. Mana hozir do'stim sirog'ga o'tgan narsalarni urayapti. Kassaga silmat qilyapti, minus qiladi. Так, davom etamiz. Mana bu yerda har xil kosmetik narsalar, antiperspirantlar, salfetkalar, lak для волос, краска для волос, бритвалар, qalam, ruchka, qog'oz, stepler, ofis narsalari, kalkulyator, qaychi, hamma narsa bor. Skotch, perchatka, hammom narsalari, sovun, shampun, oyna tozalaydigan, jitki mila, zubnoy pasta, shotka. Yaponiya nam davlati bo'lganligi uchun ham tarakan juda ham ko'p. Shuning uchun tarakan texloflari bor. Endi одноразовый посудалар bor, даже пропан газлар ham bor, yakini ko'plash uchun, barbekyu shashlikchalar qilish uchun. Har xil jurnal, gazeta, kitoblar bor mana. It, hayvonlar, mushuklarning ovqatlari ham bor mana bu yerda. Zontiklar mana, har xil zontiklar, paketlar, mana oq ko'ylak ham bor. Dori mahsulotlari mana, har xil dorilar bor. Maskalar bor mana.
женский отдел десем болады. Бу жерде помада, мамадалар бар. Заколка, соч поч үчүн лак, туш, пуш. Мында энди уягына айтмасам өзүңүз. Мен аз десе, азыр достум мага морозный кылып берди. Мен аз достор, оригинальный морозный. Рахмат жана. Келиңдер, сиздер ам Министоп деген магазинге ишке кириңдер. Шунака чыройлу морознолор, оокатлар, амасы жакшы болот. Мен аз достор, азыр үйүп келди.